Assalomu alaykum, Alloh nazari tushgan mo'min musulmonlar. Sizlarga bir ibratli hikoyani e'tiboringizga havola etmoqchiman. Qabristonda ko'pdan beri ishlab kelayotgan Gorkov akamiz ushbu voqeani o'z ko'zlari bilan ko'rgan inson sifatida so'zlab berar ekanlar, ko'zlari to'la yoshni ko'ramiz. Sochlaringiz to'kilyaptimi yoki to'kilib bo'ldimi? Soqolingiz esa yaxshi o'smayaptimi? Bu muammo emas. Minoxidildan foydalaning. Natijasini bir oyda ko'rasiz. Moskva va Sankt-Peterburgni siz aytgan metrogacha yetkazib beramiz. Rossiyaning boshqa shaharlariga, Koreyaga va boshqa davlatlarga pochta orqali 3 kunda yetkazamiz. O'zbekistonning barcha shahar markazlariga bir necha soatda yetkazib beramiz. Hoziroq qo'ng'iroq qiling yoki Telegramda yozing. Men anchadan buyon odamlarning xizmatini qilib kelyapman, lekin bunaqasini ko'rmagandim. O'tgan yilning yoz kunlarida avtohalokatga uchrab halok bo'lgan, yoshi 40lardagi bir yigitni ko'mish uchun olib kelishdi. Kechqurun joni uzilgan ekan, bomdodga chiqaradigan bo'lishibdi. Shu bois qabrni qorong'u aralash tong arafasida qazishimga to'g'ri keldi. Ammo negadir qabristonga xavfsalam bo'lmay keldim. Eng qizig'i qabristonga yetib kelganimda hech qachon qilmagan ishni qilib qo'yganimni anglab yetdim. Ketmonim uyda qolib ketibdi. Nimagadir bir kun oldin qabristonda turadigan ish anjomlarimni uyga olib ketgan ekanman. Xullas mashinada qaytib ketmonimni ham olib keldim. Qulayroq joy topib, bir ozdan so'ng keladigan mayit uchun qabr kavlashga kirishdim. Ajabo, ketmonni bir ikki urib ko'rdim, o'tmadi. Lapotkadan ham foydalandim. Menda nima kasbobim bo'lsa, hammasini ishga solib ko'rdim. Bari bir foydasiz edi. Ketmonni, anjomlarimni bir bor kuzatib chiqqach, bu hol yerning qattiqligiga yo'ydim. Sal narroqqa borib yana chopa boshladim. Qiziq, ancha nam tortgan yerda ham ketmonim hech o'tmasdi. Hayratim oshib qabristonning 7 tur joyini kovlab ko'rdim. Biroq biror joyi yarim metr ham kovlab bo'lmasdi. Birozdan so'ng shogirdlarim yetib kelishdi. Ularga bo'lgan voqeani tushuntirib berdim. Shogirdlarim ishonqiramayotganini sezdim. Keyin qo'limdagi lapotkani berib, "Marhamat, sizlar kovlab ko'ringlar, qani?" dedim. Yigitlarning qo'lidan ham hech narsa kelmadi. Turib qoldik. Qabristonning biron joyi kovlanmasdan qolmadi. Bomdod namozidan so'ng janaza o'qilgan mayitni ko'tarib kelishdi. Men zorbozor borib imomga bo'lgan voqeani aytdim. Imom ko'zida yosh bilan mayit egalari yoniga jo'nadi. Hammaning ko'z oldida bundan bir soat bo'lgan voqeani ko'rsatib berdik. Rostakamiga yer kovlanmasdi. O'sha yerdagilarning hammasi bir haqiqatni tushunib yetishgandi. O'likni yer qabul qilgisi yo'q edi. Noiloj imom bilan maslahatlashib, mayitni bir amallab yarim metr kovlangan chuqurga qo'ydik. Ustiga tuproq tortgan bo'ldik. Hamma mahzun holatda qaytdi. Eng dahshatli voqea ertasi kuni ro'y berdi. Men bir boshqa o'lik uchun qabr kovlayotganimda sal narida itlarning ovozini eshitib qoldim. Yugurib borsam, bir kun muqaddam ko'milgan o'lik yerning yuziga tashqarisiga chiqib qolgandi. Uni qabristonda izg'ib yuradigan dayda itlar titti-pittisini chiqarib tashlagan edilar. Itlarni haydadim. Ichak chovog'i osilib qolgan o'likni ming bir dahshat bilan joyiga tiqishga urindim. Lekin foydasi yo'q edi. Kech qolgan edik. Itlardan o'likning sog' joyi qolmagan edi. Bor yo'g'i yarim metr kovlangan chuqurni, ya'ni qabrni kengaytirib, sochilib ketgan o'lik badanini tiqib tashladim. Bir kecha kundan keyin kelganimda o'sha yer ham ochiq qolganini va o'lik itlarga yem bo'lganini ko'rdim. Hech kimga bu voqealarni xabarini bermadim. Ammo o'lik titilib ketgach, ketmonni qo'limga olib, men qo'rquv bilan yarim metrlik qabrga yaqinlashdim. Subhanalloh. 3-4 kun oldin toshdek qattiq bo'lib yotgan yer paxtadek yumshoq bo'lib qolgan edi. Mayitni Allohni amri bilan qabul qilmagan yer, zamin boshqa o'liklar uchun yumshoq holga kelgandi. Ko'zimda yosh, qalbimda alam bilan go'rni kovlayverdim. Egasiz qabr bo'la qolsin deb uni qabr holiga keltirib qo'ydim. Har kuni qabristonga kelganimda ana shu qabrni ziyorat qilaman. Uning ichida egasi yo'qligini bilaman. Egasining tanasi har yoqqa sochilib ketganini mendan boshqa hech kim bilmaydi. Surishtiraman desam baribir bilamanki, mayit hayotlik paytida Parvardigorga osiylik qilgan, yoki sutxo'r bo'lgan, yoki qimorvoz, yoki mukkasidan ketgan alkash aroqxo'r bo'lgan, fahsh ishlar bilan shug'ullangan. Buning menga nima qizig'i bor? Menga faqat ibrat kerak. Yer ham Allohning mahluqi. Agar odamlarni yaratgan zot unga bandamni qabul qilma deb buyursa, toshdan qattiq bo'lib qolar ekan.
Uni dunyoning istalgan joyini kezib chiqing, ko'ma olmaysiz. Hayvonlarga yem bo'lgachgina yer yumshar ekan. Subhanalloh. Alloh taolodan o'limimizni chiroyli qilishi bilan birgalikda qabrdagi holatimizni o'nglashini so'rab qolamiz. Zero u sahiy va mehribon zotdir. Sochlaringiz to'kilyaptimi yoki to'kilib bo'ldimi? Soqolingiz esa yaxshi o'smayaptimi? Bu muammo emas. Minoxidildan foydalaning. Natijasini bir oyda ko'rasiz. Moskva va Sankt-Peterburgni siz aytgan metrogacha yetkazib beramiz. Rossiyaning boshqa shaharlariga, Koreyaga va boshqa davlatlarga pochta orqali 3 kunda yetkazamiz. O'zbekistonning barcha shahar markazlariga bir necha soatda yetkazib beramiz. Hoziroq qo'ng'iroq qiling yoki Telegramda yozing.